Operatsiyani narxi qanchaligini bilasanmi? Otang pul kutmoqda, uni hayotini saqlab qolish uchun harakat qilishing kerak. Oyi, men hali ish topganim yo'q. Sizga pul topib bera olmayman. Qara, bu dorilarga yaxshilab qara. Bular qancha turishini bilasanmi? Agar pul topolmasang, dadang o'ladi va hammasiga sen aybdor bo'lasan. O'sha o'qishingdan nima foyda? Nima qilsang qil. Qanday qilib bo'lmasin pul top. Xohla buyragingni sot, xohlasang o'zingni, lekin pul topishing shart. Eshitaman. Janob, men sog'lom ayolman va yoshman. Keyin To'g'ri gaplashamiz. kelamanmi? Shu kunlarda talabalar o'zlarining hayotlarini o'ylamasdan ba'zi bir organlarni sotishyapti. Bunday bo'lsa ular farzand Ular ko'ra kelajagi olmaydilar. uchun shunday qilishga majbur. Lekin bu ahmoqlik. Buni yuboring. Janob, agar bu kerak bo'lmasa, men boshqa narsa qila olaman. Oltinchi xona 10:09 Bafang shahri. Tezroq kel. Men bu tunni sizga bag'ishlayman, janob. Sen bokiramisan? Sen menga aytgansan. Har qancha. Tekshirish tartib-qoidalarini tushunmayapsanmi? Me your name in this hopelessly world. 상처 속에 갇힌 널 찾아가. 두려움이 날 괴롭혀. But never stop. 멈출 수 O'zing yechinmoqchimisan? Yoki senga yordam kerakmi? Kechiring, men fikrimni o'zgartirdim, bunday qila olmayman. Qo'yib yuboring, meni qo'yib yuboring.